navbatdagi savol shunday edi bo'lib o'tgan voqealarda shu kuzatildiki o'zlarini o'ldirganlar shahidlar deb ham ta'riflandi islom tarixi va bugungi kunini yaxshi o'rgangan bilgan olim sifatida bu kabi harakatlar qachondan boshlanganligi va islom ulamolari tomonidan qanday baholanishi xususida ham to'xtalib o'tsangiz hozirgi kunda o'zini o'zi o'ldirish ma'nosida beliga badanini ba'zi bir <laughs> joylariga portlovchi moddalarni bog'lab olib ko'pchilikni ichiga kirib turib portlatib yuborish ma'nolari bo'lmoqda bu ma'nolarni ko'pchilik shahidlik ma'nosi bilan bog'lashmoqda albatta bu xatti harakatlar payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning vaqtlarida undan keyingi asrlarda yaqin yaqin kunlargacha mutlaqo bo'lgan emas hozirgi yaqin tarixda bizda bu narsa falastinda livanda birinchi bor bo'lib qilindi falastinliklar va livanliklar o'z vatanlarini ozod qilish kurashi davomida de, mana shu ishni qilishdi birinchi bo'lib bu ishni livandagi xristian kishilar yigit qizlar qilgan ularni nomlari bu ishni qilgan kunlari tarixlari hammasi ochiq oydin ma'lum va mashhur ana o'shandan keyin bu narsa falastinni o'zida bir oz rivojlandi yana yaqin ikki yil uch yilda esa boshqa taraflarga ham tarqadi mana saudiyada bir nechta hodisalar bo'ldi undan keyin chechenistonda bo'ldi yana mana amerikada yana boshqa joylarda bo'lgan holatlari bor mana shu holatlarga mo'min musulmonlarni motabar ulamolari qandoq qarayapti degan savol bo'ladigan bo'lsa albatta bu narsaga mo'min musulmon ulamolar befarq qaraganlari yo'q hamma joylardagi bo'layotgan narsalarda o'zini o'zi özü, o'ldirish bilan boshqaga zarar yetkazishni ko'zlagan kishilarni qilayotgan ishlari ulamolar tomonidan qoralanmoqda qoralanganda ham qattiq qoralanmoqda chunki avvalo o'zini o'zi o'ldirish bir gunoh özü, bo'lsa qolaversa o'sha ish jarayonida iş begunoh odamlarni ayollarni yosh bolalarni qari kishilarni ham o'ldirish yuz berayotganligidan bu narsa qattiq qoralanyapti mana amerikaga qilingan hujumlarda amerikani islom dushmani deb qoralanib u butun dunyoni zulmga to'lg'iziyubordi degan bahonalarni qilib yana ko'pgina narsalarni qilib turib qilingan narsa lekin shundoq bo'lsa ham musulmon ulamolar bu ishni qattiq qoraladilar zulm bo'lsa bo'lgan bo'lishi mumkin dushmanlik bo'lgan bo'lsa bo'lishi mumkin lekin bu narsani ne bahona qilib begunoh insonlarni ishini qilib tijorati bilan shug'ullanib yoki boshqa bir ishini oxiriga yetkazib turgan kishilarni o'limiga sabab bo'lish o'zini o'zi özü, o'ldirish mutlaqo shariatga to'g'ri kelmaydi deyishdi işte. chechenistondagi bo'lgan voqealarda yana boshqa voqealarda ham ulamolar ittifoq bilan bu gapni aytganlar mutlaqo mumkin emasligiga hammalari ittifoq qilganlar faqat falastindagi voqealarda bugungi kunimizni mashhur ulamolari ixtilof qilishgan ba'zilari bu ish to'g'ri chunki falastinliklar vatanini ozod qilish uchun harakat qilyaptilar bundan boshqa ilojlari yo'q degan bahonalarni aytgan bo'lsalar boshqa ba'zilari shundoq bo'lgan chog'da ham baribir o'zini o'zi uzu o'ldirish yaxshi emas tinch aholiga zarar yetkazish ma'nosinida qilgan bu ishni shariat yoqlamaydi degan gaplarni ham aytganlar bor